Hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. 2-iyun hafta kuniga yakshanba. Xo'p, Namangan avtomashina bozoridamiz. Hozir aka Damas 1, Damas 2larimizni addini chiroyli qilib, ikki qism qilib video qildik. Videoni o'tkazmasdan diqqat bilan tomosha qilib boraversa, videosi like bosib, kanalga obuna bo'lganlar, obuna qo'ysizlar. Xo'p, do'stlar, sizlarda ham sotiladigan mashinalar bo'lsa, do'stlar, bemalol bizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Bozorga, mana bozorda ham ko'rasizlar, hozir bozorda savdo ancha sezilarli darajada tushib ketgan. Savdo yo'q. Shuning uchun onlayn YouTube Telegram kanalimizga reklama qilib beramiz. Juda ko'pchilik reklama qildirishib, uyda turgan holda avtomashinalarni sotishyapti. Bemalol sizlar ham ushbu xizmatimizdan foydalanishlaringiz mumkin. Ey do'stlar, hop, Telegram kanal ham ochganmiz. Telegram kanalimiz Oybek Uz, fast chizilcha avto e'lon sizlar Telegram kanalimizdan tushib keladi. Shunga ham o'tib obuna bo'linglar. Mana shu bozorga chiqmayotgan avtomobillarimizni Telegram kanalimizda kuzatib borishlaringiz mumkin. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilagan holda do'stlar, videolarimizni boshlaymiz. Ketdik. Xo'p, o'rtoqlar, mana bu tomonda endi Damaslarimiz yili yangiroqdan variantga barterga so'raganlarga bir chekkadan hozir ko'rsatib boramiz. Necha yildi aka yili buni? 19 yurgani. 19 42 ming yo'l yurgan. Kraskachi. Toza, petnor rektovka ham yo'q. Motor korobka mos. Jim. Ha? Polik chuqurlari ham bo'lganmi? Zavoddan qanday olingan, shunday turgan. Ha, zavoddan qanday olingan bo'lsa, shunday holatda turibdi. Gazi bordir? Ha, gazi bor. Gazi bor, ha? Zapaskalar tushmagan. Gazi bor, zapaskalari yecha bor ekan, do'stlar, mana tayyor. Kalpaklari ham mana. Tutala kalpagimiz polni. Xo'p, bo'ldi. Mashina minishga tayyor. Bitta chuqur polik olsak bo'ldi ekan-da, tonirovka bilan, ha? Xo'p, necha pul deyapsiz aka buni? Yo'lida qilib aytding bir. Ha? 7000. 7000 kami bor. Qancha qilib beramiz aka buni? Kelishamiz. Qancha bir? 6 bilan atrofida bitadimi? 6.5 bitaroq bitadi, 6.5 ham bo'lmaydimi? Naqqa. Kelishamsa, naqqa bo'lsa kelishamiz. Naqqa bo'lsa kelishamiz, ha? O, variantga ham bor, demak. Qancha puli borga? Farqi yo'q, puli bo'lsa bo'ldi, beraveramiz. Qancha bir? 1.5 ming, 2 mingga bormi? Ana bo'lmasa, o'rtoqlar 1.5 ming, 2 ming puli bormi? Necha oygacha? 5-6 oy beraveramiz. Uzoq 6 oy. Bo'ldi ana. O'rtoqlar 1.5 ming, 2 ming puli borga 6 oyga mana variantga ham qilib beraveramiz. Shart hujjatlarda muammo kamchiligi yo'q. Bo'ldi. 19 yurgani qancha edi? 19 42 ming yo'l yurgan maloshni rangdagi mana Damasimiz. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon raqami 90 676 27-25, ha? Bo'ldi. Bo'lsa mana shu nomerlarga mana aloqaga chiqib ko'rasizlar, ma'qul kelsa. Bo'ldi. Aha. Qani, necha biningizlar? 22. 22? Ha. Ana o'rtoqlar yili yangiroqdan 22 so'raganlarga yurgani 34 ming. 34 ming yo'l yurdi. Kraska tozami? Toza. Petnor rektovka? Yo'q. Umuman. Qidirib ham topolmaymiz. Bo'ldi. Xo'p, bitta salonlarni, polichexollarni ham qilib qo'ydingizmi tayyor qilib? Bormi? Qayda u? Uydami? Yo'q u. Kelishib qolsa qilib berilaveradi, ha? Bo'ldi. Tonirovkalar bor ekan, lekin do'stlar, gazimiz bor, o'rtoqlar, mana. Tak, mana pollarni ham ko'ringlar, pol holatlari ham yaxshi holatda turibdi mana. Ko'rishinglar mumkin. Xo'p, nima bu? Ye, sotildimi? Hozir bilan. Qancha bu? 7.5 kami bor. 7.5 kami bor. Yo'lda qiling. Qancha qilib beramiz? 7 dan tushib beramizmi? 7 dan tushib beraman. 7 ga ham bo'lmaydimi? Yo'q, 7 ming yillikka bermadim. 7 ming yillikka bermadimi? Yaxshi bo'pti lekin. Yaxshi bo'ldi, yo'q. Shu hisob chiqmay qoladi. Naq berdimi? Ha. Lekin zo'r bunaqa bo'pti. 22 bo'lsa. Endi shunaqa-yu, yangini ham berib 7978 larga. Kelishan telefon qilishsa. Bo'pti, shu bermaganingizga berasiz-a? Telefon qilishsa. Bo'ldi. Hujjatda muammo yo'q. Faqat naqd. Pul berish varianti bank yo'q-a? Bank ham bor, naqd ham bor. Bankka ham, naqdga ham beraman. Bo'ldi. Telefon raqami.
99'lik. 976. 976. 2050'lik etti. 2050'lik etti. Şunu böyle gel dostlar alakoya. Ne isim var ha? Çık orası lan. Bu oldu. Az bunu kaçı satıldı ki? Bölüp kol elikçi. Hakele su atıldı mı bu? Kaçı ge? 6700 ge satıldı. Aldıyla mı? Kullu bu olsan. Neçiyle? 19 kaçı yürgen eken? 19 55 bin yıl yürgen değil mi lan? Alışıp da gap yok. Ders bilse kullu bulsa. Tek gittik. 20. 20. Kaç yürgen? 44 bin. 20 ortala. 44 bin yıl yürgen kreske toza. Toza. Kreske toza ortala. Yani kuru ilaçı. Hop. Bunu ki ya kıberladı mı? Kıberam. Bana ortala 20 44 bin yıl yürgen. Bol da ağzı yurtta mı? Bolu bolu al. Mana balon holatlari. Ve buni qilib qo'ymabsiz da, buni ham chexol bo'linglar, tayyor qilib, olgan odam rasxod qilmaydigan qilib. Salom boshqacha bo'lib turadi aka. Ya endi bunday olgan odam umuman rasxod qilmaydi. Shuni minaydigan qilib qo'ymabsiz da. Beramiz. Qiberasizmi shu narx ichida? Qancha bo'libdi shu narx ichida? 72 ham bor. 7 dan pastga ketadi. Shuni o'zini 20 toza. 6.5 ga ketdimi? Ikkita paron ko'rib kelishim. 6.5 dan 7. Orasida. Shu chiqirib qo'yamiz, gaplashamiz. Bo'ldi, telefon raqamni qaytarib yuboring. 99 lik 976 2057. Bo'ldi. Ammo polis yo'qolig'i berasiz, ha? Bo'ldi. Aka bozorni beraman, zapaskasini ham beraman. Bo'ldi, aka bozorni bersin, salomat bo'ling. Ha. Qani. Qani, nechchi buninglar? Yili nechchi yili? 21 ni oxiri 22. 21 to'g'rimi? 21, xo'p. Kraskasi. Radnoy, rektovka bor, orqa kirilovda. Xo'p, rektovkasi bor, orqa kirilovda. Hozir ko'ramiz. Yurgani 88 ming bo'lib to'rtalar yurgani, xo'p. Motor korobka mos. Ochilmagan, jim. Hali ochilmagan. Jim. Do'stlar, mana u ana lelolin chexol hamma yoq bo'pti. Tepada u barlarimizgacha bor ekan, kolonkalarimiz, ha? Kalonka ham varmi? Yo, kalonka arkalari ham o'ziniki chilinmagan. Mana. Ko'ringlar. Ko'ringlar. Xo'p, video registratorlarda kechi bormi? Bor. Yo'q, voy. Mana. Taglarini ham ko'ringlar mana. Umuman zang yaqinlashmagan hali. Obshipkalarigacha qilib qo'yishdi u, qaranglar. Tindirib. Yo'q. Zo'r. Senter zamok. Pulti ham bor. Hop, o'tdi mana pultlarigacha bor ekan. Hop, mana kapotda, orqa kapotda deyishdimikan, shu rektovkasi bor deyishdi. Qaytadi ekan. Qani o'tdi. Ustachilik qilib ko'ramizmi? Qani topganga mana. Topolmayapti men. Qayda qoldi? Aka qani bu yerda rektovkasini topa olmayapman. Ha, kirillovda dedingiz ha? Ha, mana do'stlar, mana edi ekan. Mi kapot qidiryapman. Kirillovda ekan, bo'ldi. Xo'p, orqalarni ochdingizmi? Ichidan ko'rinishni qilib. Asi ochib bering. Original stop. Original stop. Mana zang umuman yaqinlashmagan belaga, ha? Mashina chutki mashina. Xo'p. Mana. Mana ichlarini ko'ringlar. Oo, patologlarigacha, obshipkalarigacha chiroyli qilib mana chotga qilib qo'yibdi salonni. Aka, pul uchi buni. Kelishtirib aytaymi? Ha, 7.5 ga tushib beraman. 7.5 ga tushib beramiz. Bir oygacha variant beraman, lekin unaqa uzoqqa bera olmayman. Uzog'i bir oy, ha? Naqd hisobiga. Bankchi. Bank endi. Mayli, bo'ladi, bir ishonchli odam bo'lsa qilib beramiz. Qilib beramiz, ha? Hujjatda muammo kamchiligi yo'q. O'zimga generalni qilib kelganman. Batter ham yo'qmi? Yo'q. Batter ham yo'q. Bo'l, telefon raqam. 93lik 498 30 40 raqamiga do'stlar aloqaga chiqasizlar. Xo'p, yaxshi. 14 radnoy 50 ming bor. 14. Bo'ldi. O'rtalar 14 o'rtalar radnoy holatda. Yurgani qancha buni? 349 ming. 14 o'rtalar ko'ringlarchi, radnoy holatda. Turtdik mashinamiz mana. Xo'p, qani
Yetinur rektovkalar bormi yo'qmi? Mana shu yerda rektovka bor ekan shekilli. Mana shu yerda burchakda. Tak. Lelolin chiholam qolamiz ekan do'stlar. Mana yurgani. 14mi? Mos korobka motorlar jim. Aybiga yo'q-a? Mana shu mana kosmetika uchun kraska qildirganman. O'z stoykalar ham sinmagan. Umuman kraska tushmagan. Mana unga kraska sepilgan mana arkaga. Pardoz uchun, shiling shilingan uchun. Ha, managa. Lekin mana tomonlar hamma yo'q. Kecha o'ziniki. Mana. Do'stlar taglarini ham ko'ringlar. Bu zangdan yo'q, 50 nomer. Shaydiki bo'lgan. Shaydiki, ha. Vohadan kelmagan-a? Yo'q, aptekachilarki. Aptekachilarki kelgan to'laman. Xo'p. Bor, chexollarigacha bor. Ha, chexol o'zini rabochi divan chexol poligi mana. Ha, poliglari ham bor, ha, do'stlar. Tayyor ekan mana. Sidinan turishini ko'ring. Tushmagan orqa sidina, endi tashab qo'ydik. Bunaqa haligi yurmagan ekan-da odam, ha, chiqmagan ekan sidinaga. Dori pushlar. Ha, yuk dori tashib yurganda. Xo'p, buni qanchaga beramiz? Yo'lidagincha buni 6000 kam bor. 14 ga 6000 kam bor. Radnoy, nima ustasi ko'rsa to'laveradi. Mos korobka motor zo'r. Qanchaga beramiz? Naq puli borgan. Sal bitta taqalgan netinchi? 58 kam bor sizga mana obunachilarga. 58 kam bor. Ha, bo'ladimi? 5000 ga berasizmi aka? Naq bitta desang og'ir. 54 ga bermay turibman bozorda. Ha, 54 ga bermayapsiz. 54 qilyapti. Naqmi? Aha. Bo'pti, 55 ga qilib berasizmi? Turibman qilishaversin, xudo xolasa. Naq bitta desanaganga. Ha, gaplashamiz. Bo'l. Telefon raqamimiz bering. 93lik. 93lik. 498. 498. 3040. 3040. O'rtoqlar 2014 yurgani 349. Ha, 349 ming yurgan kraska toza ekan. Toza. To'laveradi. Tekshirib olaverasiz. Xohlagan ustangiz olib kelib, aka. Bo'ldi. Yaxshi. Bo'ldimi? Shu bilan tugadimi? Bo'ldi. Aka bazar bersin, salomat bo'ling. To'g'risi telefon qilishadi, aka. Ammo barakasiga chiroyli qilib berasizmi bu narsalarga? Xo'p, xo'p. Bo'ldi. Xo'p, ketdik. Hozir. Tak, do'stlar, mana bu tomonda yana yigirma bor ekan. 11 ko'rdik. 20 sizlardanmi aka? Kimdan ekan bu 20? 12 ham bor ekan. Mana bozor qaraylatchi. Xo'p. Unni ko'rmadim. Aka sizdanmi? Ko'rsak bo'ladimi? 13 123 ming yo'l yurgan. Kraskasi qanaqa ekan? Toza ekan. Kraska toza, petno rektovka ham yo'q. Top toza. Top toza o'rtoqlar 13 123 ming yo'l yurgan, kam yurgan ekan mana. Ko'ringlarchi. Xo'p. Avtomobilimizni balonlari. Tak. Lelolim bo'lgan ekan. Bitta chexol taqib olsak bo'ldi ekan-da, aka. Gazlari ham bor. Tonirovkalar bo'pti do'stlar. Mana yon eshiklarimiz taglarini ham ko'rsatib qo'y. Mana. Xo'p, orqa balonlarimiz do'stlar mana. Hollarni ham ko'ramiz mana. Mana. Choklarimiz. Joyida turibdi. Aka motor ochilganmi, ochilmaganmi? Aka ochilgan motor. Ochilganmi? Mustovoz yo'q-a? Yo'q, jim ham yo'q. Adoylar ham yaxshi, ha? Yangi motorlardan bir to'g'ri qoldiz. Nech pul deyapsiz aka buni? 5800 kam bor aka. 13 123 ming yo'l yurgan, 5,5 ming. Shokka. Ha, 5800. Kami bor. 5,5 mingdan o'tib beramiz aka. 5,5 mingdan o'tib beramizmi? 5 ga bo'lmaydi aka, naq sanaganga. 5300 ga bermadingiz. 5300 ga bermadingiz. Chaqqosa beramiz. Ha, naq qoldi. 54 ga berdingizmi? Naqqa. Ha? Niyatam shu yerda. Bo'ldi. Ana bo'lmasa o'rtoqlar bo'laydigani mana 5400 naq sanaganga berib yuboradi. Hujjatdan kamchiligi yo'q aka. Notariusda pul beradi aka. Bo'ldi. Notariusda pulni sanaverasizlar. Telefon raqam mana shumi? 94lik. 94lik o'rtoqlar 079003. Mana shu nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. 2013 123 ming yo'l yurgan. 5400 ga. Aka bozoringiz bo'lsin. Faqat naqqa. Ajdana ham beraman. Ajdana qanchaga? 3000 bersa qolganini kelishib beraman. Ha, 3000 ni bersa qolganini necha oygacha? 5 oy. Har
5-6 oyga ham bo'laradi. Ana o'rtoqlar 5-6 oyga 3000 pul bor ekan. Variantga ham bor ekan, iloji bo'lsa mana aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xo'p, bo'ldi, ketdik do'stlar. Necha ko'rmadik? 18 mi? 18 toza. Toza o'rtoqlar 6.5000, 6.5000 mi bu? Yo, 6600 mi? Xo'p, motor karobkalar qanaqa? Ayb kamchiligi yo'qmi? Qancha yurdi bu? 197 000. Kraska toza, petnur rehtovkalari ham yo'q. Ana o'rtoqlar, petnur rehtovkalari ham yo'q ekan, mana buni ham bir qator ko'ringlarchi. Xo'p. Mustovoz yo'q ekan. Xo'p, lerulin ko'riklar tashab qo'yishibdi. Bitta shu chexolta qolsa bo'ldi ekanda. Kataloglari ham bo'lmaydi. Kataloglarigacha mana do'stlar. Kolonka barlarimiz ham bor. Panelovka gazi bora. Gazi bor. Mana o'rtoqlar. Gazlari ana yo'q bor. Xo'p, necha pul deyapsiz aka buni? 6.5 ming kam bor. 6.5 mingdan tushib beramizmi? Qancha qilib beramiz? 62 ga beramiz. 6 ga bo'lmaydimi? Naqqa. Bitta desan ishga. Bo'ladimi? Telefon qilishingizga kelishlar. Bo'ldi. Hujjatda muammo bo'lmaydi. Shu notarisda sana so'radimi? Telefon raqam. 93-lik 448 0498. Bo'ldi. Shu nomerlarga do'stlar aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsin. Xudo xolasa telefon qilishadi mana. 18 do'stlar. Xo'p. Nech ko'rmadik endi? 9 ni ham ko'raylikmi? Aka, sizami? Ko'rsa bo'laveradimi? 9. Qancha yurgan? 285 000 yo'l yurgan. 2009 kraskalari. U foyzga yana kraska. Unaqa udar karta yo'q, unaqa. Xo'p, bo'ldi. Motor karobkalar qanaqa ekan? Zo'r motor. Mustovoz yo'qmi? Sal bo'lsa ham. Yo'q, ha? Xo'p, mana do'stlar, kalpaklarimiz, balonlarimiz, chexol poliklar hamma yog'i joyida ekan mana. Orqa tomonlardan bitta ko'rinish. Ko'ringlarchi. Xo'p. Aka, nechta pul deyapsizlar buni? 4550. Kami bormi uni? Yo, bularni aytyapsiz buni. Ozmas kami bor. Naqqa oxiri taqalgan, nechta pul qilib beramiz aka? Oxiri taqalgan, ha? Undan bir so'm ham kami yo'qmi? Barakasiga o'tib berasiz. Hech bo'lmasa barakasiga o'tib berasiz. Berdim barakasiga. Ha? Nargisini ham qo'yib, u ham biziki. Nargisimi? Bo'ldi, uni ham ko'ramiz. Oxiri o'sha, undan kami yo'q. Faqat naqqa sotamiz. Yo, bormi? Qancha? Yo, bo'ldi, boshlanishiga qancha beradi? Kami 2000 bo'lsa, hisob chiqaveradi. 2000 bersa, qolgani necha? 5-6 oy. 5-6 oyga qarab kelishaveradi, pulga qarab. Bo'ldi, ana o'rtoqlar, 2000 puli borga, 5-6 oyga variantga kelishtirib beramiz deyapti. Mana ko'ringlar. Telefon raqami bitta aytib yuboring. 99-lik 977 1555, ha? Nechchi nargisi? 20 ga 21. Xo'p, bo'ldi. 2020 ga 21. O'rtoqlar, mana buni sizlar ko'ringlarchi, oppoq rangdagisi. Yilgani qancha? 80 000. Kraska tozami? 80 000 o'rtoqlar, kraska toza ekan, mana buni ham bir qator ko'ringlarchi. Mana. Xo'p. Endi bitta ko'rib chiqamiz buni. Lilolin chexol bitta qilib olar ekansizlar endi. Yo'q ekanda. Tonirovkalari bor, lekin. Mana. Taglari. Xo'sh, hormanglar. Mana pollarni ham ko'rib qo'yinglar, uzr bezda qildik ama. Pollari ham yaxshi, shunki ekan ha pol, ha? Ha. Polni. Bitta lelolin chexol qilib olsak bo'ldi ekanda. Poliklari bor, to'rtta bo'ladi. Poliklari bormi? O, gazimiz bor, ha?
Bunu net niş bildi şey yaptı. Bak et yaptım. Akanı kim? 7200. Sılaka? 7200. Kim bu bak? 80 milyon. Kim bu bak? 200 milyon. Hop. 6 yarım. Tahtı dedim. Nakka. Variant kim var mı? Variant yok. Nakka olmaz. Fakat ne? Barter. Bank. Bank mı yok fakat nah. Fakat nah pulu var lan aloqa çıkarkansızlar. Bol. Telefon rakamı ekan. 94. 94lik. 503. 503. 66. 66. 05. 05 ha. Şu nömrələrgə dostlar mən aloqaya çıxırsızlar məqul gəlsə. Aka bazarlarınız desin salamat bolaylar. Ha. Ha. Getdik. Xoş. Hiç görmedik. 16 yem görmedik mi? İsmeç kolyap benim var. Sık kat kolyap. 18 gördük ya benimse. 16. Ke 15 eken. Hop. 232 bin yöldürken. Kereskesi bu. 28 kan bor, tushyaptikan qani. Uncha buni klientlari bor ekan. Ko'rib turaylikchi. 18 75 million euro. Kraskasi to'g'ri. Sizlardami aka bu? Aka sizlardami bu? 18. Ko'rsak bo'ladimi? Xo'p, o'rtoqlar, mana 18 175 million euro bergan kraska toza ekan. Petni rektovkalari ham yo'q aka. Tayyor mashina? Tayyor. Beloni chiqollarichi? Xo'p. Tanirovka ham qo'yib olamiz ekan yoziga do'stlar. Orqa balon gazlarimiz bor. Mana. Qator ko'rishingiz mumkin. Xo'p. Nechta pul so'rayapsizlar aka bunga? 7000. 7000? 7000 ham bor. 7000 kami bor deyapti. Qancha? Faqat naqdmi yoki pul berish varianti ham bormi? Faqat naqd-da. O'rtoqlar, faqat naqd puli borlar aloqa chiqasizlar. Qancha bir 6 bilan 6.5 arasi bitadimi? Naqd puli borga? Bo'ldi. Naqd puli borga kelishtirib beramiz deyapti. Telefon nomer shu-ya. 91lik o'rtoqlar 761 27 87. Şu nömerlerle alaka çık olasılar. Hucatlardan mama bulmaydı ha? Kilele kilele o yakışı. Bir hamsilerden bunu sayayım. Neçi bunu? 15. 15 ortalığı 171 bin yolu yürüttü. Petnosu barak yani. Hop. Böyle. Bir tek oraya aç bunu ya. Motor karabke muslar yakışı mı? Zor ha. Ben şimdi kreskesi var. Manda mı? Bence toza. Mana shu yerda ajrab turibdi. Sal sarg'ichroq chiqqanmi kreska? Bo'ldi mana. Buni ham Lele bilan chexollarni qilib olamiz ekanida. Patologlari bo'libdi lekin. Tanirovkalar. Mana pollari do'stlar. Buni qanchaga beramiz? 15. 6700. Kami bor. 6 ga ketdimi? Naqqa beramizmi? Bo'ldi, o'rtoqlar, mana 6000 naqd bo'lsa beraveramiz deyapti hujjatlardan muammo. Muammosi yo'q ha. Bo'ldi, telefon raqami ha. Variantga ham yo'qmi? Faqat naqqa sotamiz ha. Mana shu nomerlarga do'stlar aloqaga chiqib olasizlar ma'qul desa. 2015 171 ming yo'l yurgan petnosi bor, qolgan joylari toza ekan. Ma'qul kelsa aloqaga chiqarasizlar. Xo'p, bo'ldi. Tak. Aka bozorlaringizni bersin, salomat bo'ling. Xo'p. Endi har xil. Xo'p. Bu salonni teparoq deb yangilardan bitta ko'raylik endi. Ha, yangilar narxi nima bo'lyapti ekan? Tushyaptimi, ko'tarilyapti. 23 24 lardan. Tak, variantga kam do'stlar, ko'ryapsizlar, ko'pi hammasini naqqa sotamiz deb hal qilishyapti.
Так. Variant, variant, variant. 15 ekan. 22. Так, я yangilar yo'q, o'tsa mana-mana endi kelyapsiz yangilarga. Adatda chang bosgani bor ekan. Qaysi sizlardami bu? Sizlardami? Yo'q, olma. Assalomu alaykum aka. Charchamang. Najasmi, ishlayapsizmi, charchamisiz? Boshlab chiqdingizmi? 23 yilmi qaraqoyam? Tayyor. Tayyor emas. Mashina ko'raylikchi. 24-da. 23-ga 24 ha? Salon. Qanday turganmiz, shunday turibdi. Nech pul aka bu? 7900 kami bor. 7900 kami bor. Qancha qilib beramiz? Taqilgan necha lepta narxini hech kim eshitgani yo'q. Buni obunachilar 77.5 ga bo'lsa 77.5 naq sanaganga beraveramiz. Faqat naqqa. Ana o'rtoqlar 77.5 ming naq sanaganga beraveramiz. Hujjatda muammo kamchiligi yo'q ha. Ana o'rtoqlar, menimcha Damaslar narxi ham sekin-sekin tushyapti. Ma'qul kelsa telefon raqam 93lik 264 3253 ha. Shu nomerlarga do'stlar mana aloqaga chiqaverasizlar. Tayyor variant. Tayyor. Variantga? Yo'q, variant yo'q. Ha. Tayyor ha. Nechchi buni 20? 22-24 bu ham. Hop, 5000 yurgan avtolar almashtirib qo'ydi, birinchi avtolar. Ha, tayyor. 5000 yurgan tayyor. Chexol, poli, gaz, hamma ham bo'lgan. Mana o'rtoqlar tayyordan so'raganlarga mana tayyor ham bor ekan, mana buni ham ko'ringlarchi. Xo'p, chexollarni bir qisqacha ko'rib qo'yalik. Mana. Delorean chexol. Hop, mana yurgani. Bunlar qancha deysiz? Tepalari 10 ming. Delorean ko'rik. Tonirovkalari bor, do'stlar, mana. Mana gazlarimizgacha bor ekan. O, gap yo'q. Tayyordan so'raganlarga mana. Hop, hozir so'raymiz. Mana tayyorini ishga qo'yib yasaygina. Demak, narxlar tushyapti, do'stlar. Aka, buni nech pul deymiz? 8 dan ozgina o'tib. 8 dan o'tib beriladi. Tayyor hammasi. Qancha qancha qilib beramiz ekan? Oxiri taqilganim. Tayyorini. Ana o'rtoqlar, tayyori 79 taga naq sanaganga beraveramiz. Barakasiga o'tib berasiz muomalachilarga. Oxirimi? Bo'ldi. Taqilgani shu ekan do'stlar. Mana ma'qul kelsa mana tayyori. Yo'q bo'lmasa mana yangi zavodni olaman deganlarga mana zavodi ham bor. Telefon raqamini bitta qaytarib o'raylik. 93lik 264 3253 raqamiga do'stlar mana aloqaga chiqa olasizlar.